Moskvada Nukusdagi Qoraqalpoq davlat muzeyining asoschisi, taniqli kolleksioner Igor Savitskiy hayotiga bag'ishlangan hujjatli film taqdimoti bo'lib o'tdi. Igor Savitskiy ixtirosi nomli ushbu film taniqli o'zbek kinorejissyori Ali Hamroyev tomonidan 4,5 yil davomida suratga olingan. Ali Hamroyev Ozodlik bilan suhbatda film O'zbekistonda va Rossiyada olinganini aytdi. Hozir Savitskiy asos solgan Nukusdagi muzeyda 90 mingga yaqin san'at asarlari saqlanmoqda. Kinorejissyorga ko'ra, Savitskiy o'zidan beqiyos meros qoldirgan. Bu film hech qachon taslim bo'lmagan va haqiqiy san'atni fanatiklarcha sevgan inson Igor Savitskiy haqida. U tom ma'nodagi qahramon edi. Chunki Savitskiy o'ziga xos juda qiziq san'atkor bo'la turib, o'zidan mahoratliroq ustalar asarlarini saqlab qolish uchun rassomlik karyerasidan voz kechdi. Filmda Igor Savitskiy o'ta kamtarin, o'z ishining fidoyisi va jonkuyari, serqirra faoliyat yuritgan olim va san'atshunos sifatida gavdalanadi. Taqdimot marosimida chiqish qilgan film prodyuseri Rustam Sulaymonov Igor Savitskiy ixtirosini olish g'oyasi Nukusda bundan taxminan 5 yil oldin paydo bo'lganini esladi. Rustam Sulaymonovning aytishicha, film g'oyasiga uning muzey direktori Marinika Bobonazarova bilan uchrashuvi turtki bo'lgan. Unda Marinika Bobonazarovadan tashqari Savitskiyni bilgan, tanigan boshqa safdoshlari, do'stlari xotiralari keltiriladi. Hujjatli film shu oy boshida Nukusda Igor Savitskiyning 100 yillik tantanalari davomida ilk marotaba namoyish etilgandi. O'zbekistonda hozir Qoraqalpoq davlat muzeyida saqlanayotgan eksponatlarning qalbakilashtirilishi yuzasidan tergov ishi olib borilmoqda. O'zbekiston televideniyasining ma'lum qilishicha, tekshiruvlar chog'ida tekshirilgan 800 ta san'at asarining 5 tasi qalbaki ekani aniqlangan.